Onu bak, set set set. Aynı set. Güzel. Güzel. Jarayon ko'ryapsizlar. Hozirgi paytda mana suvdan chiqishda o'zi qorong'u tushyapti. Havo sovib ketdi. Havo sovib ketgan munosabati bilan akalarimiz hamma qayiqlarni, yasama qayiqlarimizni o'g'onatib muzlab qolmasligi uchun qo'yib ketishyapti. Ya mashinani olib turaveradi. Mana baqa olib turing. Qirishib ketib ketdi. İşte biz sıkkalarınca olamız. Akalar sıkkalarınca olamız. Adam moshinga chiqib qolsa, sig'adiganlar ketaveradi. To'g'ri yapti, hali nima bu? Buni 3 kishi, 4 kishi ham yuklaveradi. Ha, to'g'ri yapti. Sanlar ketaveradi moshinga ham. Mana mana chi, mana qat, ey. Ha, jette bo'ldi. Yo, yo, yo. Qo'pran kelmaydi. Yosh kattalar bor turasiz aka. Yosh kattalar ketaveringlar, nima bo'lsa, to'g'ri yapti. Ya, bu nima deganimiz? Yo'q, sizu yo'q, sizu. Ya'ni, Rashidga kelishni chaqiraman men. Nima deysan? Garang? Ha? Bo'lsin, o'tgan qotib kelish deyapti yo'qoshlar. Nimaraga qachon keladilar? O'sha tuz yo'qoshlar. O'tsin yaqinaga. Ay. Toy, to'g'ri. Xullas, ana akalar shu hamma mahalla ko'yiga shu odamlarga kattakon rahmat deymiz. Shunaqa sovuqda bir kamida bir hammalarini oyoqlari muzlagan, suqatishgan, hazlagan sovuq emas, ertalabdan kechgacha sovuqda yurish o'zi oson emas. Shu duo qilinglar, mana shunaqa sovuqlarda, shunaqa qorlarda hamma mahallaku, shu qishloqdagilar hammasi bir-biriga yordam beryapti. Alloh rozi bo'lsin. Shu insonlarga ham oson emas shunaqa sovuqda. Men qo'lim muzlab qoldi to'g'risi. Ish kamerani ushab. Bularga ham oson emas. Mana shunaqa sovuq joylar. Suvni o'zida oyog'ingizcha uyib qolsa, qazilgan sovuq bo'lib ketyapti.
ne? Aka nima deysiz o'zingiz fikringiz aka? Ye, men qattan men xudo biladi deb tashlamayman. Endi o'z shaxsiy fikringiz bo'ladi-yu. Nima deb o'ylaysiz? Endi xudo biladi, men qattan. Hali aniq bo'lsa, o'zimiz ziyonimiz, ziyonim o'g'li. Endi hozir bit qat hozir turgan joyimiz Oqbo'yda, Oltiariq tumanimi? Oltiariq tumani. Oltiariq tumaniga o'zi kirib bo'ldi. Taxminan bir 20-25 km bor. Ha, bordi. 25-30 bordi. 25-30 km bor. O'zi eng kamida yana baqa, yana odamlar ketgan. Ha, odamlar bor. O'sha o'zimizni odamlar. Mana ko'prikdan 2ta lotkada tushsa, nariga yoqdan 2ta tushadi, ana qilib tarqatib kelingan mana. Ha, bo'lingan. Bo'lingan. Lotkani ham yasab berishdi, ammo Alloh rozi bo'lsin, mana lotkani kim yasab bergan? Baliq qurishlardagini olib keldik, Aramazordan. Yana kimiki bo'lsa ham shu berib turganiga ham katta baxt aka, shu gullarda aka, unaqa sovuqlarda. Hadi berib turgan odamlarga ham soqob tesin. Iloyim aka. Shu bilan ovorasizlar aka. Bo'pti, rahmat tog'a. Xo'p. Kelyapti, bir bola deb tez. Yechinib, yugurib, tashlab olgan, to'rtaga ortadan. Tushganman deyapti. U rostmi yo'q, avvali uni hech kim bilmaydi. Endi ulardan taxmin gapiryapti. Yo'q, rostmi? Lekin bularni Yunonlikning dadalari chiqqan baqa chaqirganda, hali bitta bola ko'lagan. Ho'l. Ha, tushgan u bola surilgan qaytib. U ham qaytib mo'ygan. Havo sovurilgan. Bola surilib boshlagan. Nomerini bilib beray. Bo'pti. Ay, bola aka. Anta şovlar. Siz şaşır mı turiler ne aynen ki? Bağlarız kurakken ya. Bağlarız kurakken.